Assalomu alaykum to'rdoshlar. Yaxshimisizlar? Uyg'ur erkiy qirg'inchilik uchrayotidi. Erkiy qirg'inchilik uchirgan millat zimin deb chiqdi. 71 yillik da'voda nimaga erishdik deb savol qo'yib yiqqan. Agarda nishonliq vatanning mustaqilligi deb qilingan da'vo bo'lsa, bu vaqtgacha biror yerdan sado chiqqan bo'ladi. Ne dava tunuşturuş, hazır kadar Türkiye'de davanı tunuşturduk, davanı anlattık. Bütün dünyada davanı anlattık. Seni tanımayız, 71 yıl özünü tunuşup ketken bolsa, meyli nakşı et, usloyuna, onundan başka hiç nime erişmeptimiz dep oylayman. Hazırkeş, 71 yıllık hazırkeşlik desek buludu. Aslida nishonni to'g'irlagan bo'lsangiz, shu zaminga qaytamizakmi, aşı zaminning egisi ekanligimizni uqtagan bo'ladi hozir qadar. Zaminning egisi bo'lganligimiz uchun erkiy qirg'inchilik uchrayotimiz, nishonliq da'vo qilishimiz kerak. Hamma yerda bor. Ba'zan odamlar bor, oyoqdan bor, moyoqdan alam quvvatdi. Siz o'ylab yiqin xoin bilan tang chavoqchasiz, ularning qig'ini to'g'ri bo'lsa, bizning qig'inimiz to'g'ri bo'lsa, siz o'ylab yiqin, siz qanday bir rol o'ynayapsiz? Uyg'ur erkiy qirg'inchilik uchrayotdi. Erkiy qirg'inchilik uchirgan millat zimin deb chiqdi. Chunki o'sha ziminningki egasi bo'lganligimiz uchun qirilyapti Uyg'ur. Ashlarning badaliga siz pasportga ega bo'ldingiz, salohiyatga ega bo'ldingiz. Ashlar uchun kunda mancha vaqt namoz o'qisangizmi badalni to'lab bo'lmaysiz. Ziminga ega chiqsangiz, ashning bir natijasi bo'lsa, ashlarga yuz kelalaymiz deb o'ylasangiz bo'ldi. Uyg'ur erkiy qirg'inchilik uchrayotdi. Erkiy qirg'inchilik uchirgan millat zimin deb chiqdi. Rahmat sizlarga.